bizga kelgan qizlar faqat karyerasiga e'tibor berishadi. Modellarning shaxsiy hayoti bo'lmaydi. Hoziroq uni o'ldirib, o'zingni bu guruhga mansub ekaningni isbotla. Meni ishontir. Ot. Kimga qarasang hamma jiddiy. Ozgina xushchaqchaq ham bo'lish kerakda hayotda. Ularga yoqish uchun mana shunaqa kiyimlar kiyishing shart. Nima? Kiyimingni o'zing kiy. Kiyasan. Kiyimingman. Kiyasan dedim. Xo'p, xo'p bo'ldi. Bizga xona bering. Hozir. Hozir. Ketyapman hozir. Yaxshimisan? Nega angrayasan? Assalomu alaykum Sobir aka. Keling. Va alaykum assalom. Ha, o'zim xabar olmasam, undoq yo'qlamaysan ham. Bugun erta... Yo, kuchayib ketdingmi? Ha, bugun erta o'tmoqchi edim. Bugun erta? Bugun sana necha o'zi? Xafa bo'lmay-u aka. Ijarada turadigan sen, orqangda yuradigan menmi? Uzr aka. E, uzringni pishirib ye. Bu uyda turadiganlar mingta. Bir yilligini oldindan to'lab qo'yadiganlar bor. Bo'ldi aka. Bunaqa emasda endi. O'zing tushunadigan yigitsan. Bo'ldi, bir ikki kunda qilib beraman hammasini. Ozgina muammolarim chiqib qoldi-da. Seni muammolaring bilan meni nima ishim bor? Uysiz qolmay desang, tezroq to'la. Mani ham qiladigan ishlarim bor. Haliga. Keling, Sobirjon bola. Yaxshimisiz? Yomonman, xola, yomonman. Ijara pulini vaqtliroq to'lab qo'yish kerak edi. Voy, bola. Ozgina tobim qochib qolib, dori darmonga pul ketib qoldi-da, shunga sal qiynalib qoldik. Ha, erta endim pensiyam olsam, albatta to'lab yuboramiz, bola. Ey, kasal bo'lishni ham vaqtini topasda. Kap katta ayol, shunaqa qilib turgandan keyin bahonangizni qarang. Xohlasangiz oling. Bo'lmasa ertaga sotib pulni qilib beraman. Xudoni ertasi ko'p-ku. Bugun foydalanib qolay. Ertaga yana biron-bir bahona o'ylab topmagin. Ke? Xafa bo'lish yo'q-a? Sog' bo'linglar. Bola. Voy bola. Nega unaqa qilding? Axir. Qo'yavering buva. Quloqimiz tinchsa bo'ldi. Hali hammasi yaxshi bo'ladi buva. O'zimni bu jonim. Yuring. Yur bola. Keling o'tiramiz. Qo'yib yubor. Tezlashlaring. Opa nima degan odam bo'ladi? Gaplarini eshitmadingmi? Aqling joydami? Mana shu kiyimlarni kiyib chiqmoqchimisan rostdan ham? Sen kiysang kiyaver. O'rganib ketgansan shunaqa yarim yalang'och kiyimlarni kiyib chiqishga. Men ishimni sevaman. Senga o'xshab jirkanmayman. Ishingni sevsang, xo'rlashlarga yo'l qo'ymagin.
Ko'rmayapsan bularni? Nima chet elga ekan deb, kiyib chiqarasam yarim yalang'och kiyimlarni. Men unaq qilmayman. Bor, o'zing kiysang kiyaver. Kiymasang, kiyma. Bir yerde durmasdan tez-tez kiyintirib olib chiq bu yerga. Qo'nmayapti. Shuncha urindim, qo'nmayapti. Timur seni chaqiryapti. Timur? Ha. Tinchlikmi? O'rtog'imdan mazasi qochib qoldi. Qaravoring, iltimos. Nimadir bo'lsa qo'ng'iroq qilar. Men bilmayman. Mazasi qochib qoldi. Qaravoring. O'rtog'imdan mazasi yo'q. Mazasi qochib qoldi. O'zim bilmayman nima bo'ldi. Tayyormisan? Jinursun, qochibdi. Timur! Timur! Shu yerda turasanmi? Timur! Ha, tinchlikmi? O'zingni bos. Anu qiz qochibdi. Sen sekin. Sekinroq gapir, qanaqa qiz? Anu qiz qochibdi, tushunmayapsan? Qayerga qochadi? O'zingni bos, darvoza qulf-ku. Timur! Timur, ha, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Tashqaridagi qiz yubordi-yu. Men senga nima degan? Bor, tez olib kellaring uni. Tez. Ay, ay. Nima bo'lyapti? Yo'q, ko'tarmayapti. Qani, yana bir marta qil. Men kallam bilan javob beraman bu narsaga, bilasanmi? Ah!
İltimos, yolvaraman git. Ben size öyle gendeki kızım asman, İltimos. İltimos, git. Koy bir bon. İltimos, git. Nima bo'ldi? Ko'tarmayapti. Jin ursin. Ha? İltimos. Meni ham uyimga olib borib qo'ying. Nima? Xazlashyapsanmi? Dugoning kelmaguncha sen ketmaysan bu yerdan. Uchun javob bermayman. Ko'p gapirma. Qo'ng'iroq qil tez. Qilsam qilaveraman. Ko'tarmaydi baribir. Ko'taradi. Ha? Nima bo'ldi? Topdingmi? Gapirsang-chi. Hech qayerda yo'q. Nima? Topa olmadim. Sotak, shuni ham yepla olmadingmi? Hop hop o'tiring. Tinchlikmi? Kech bo'lganda qayerdan kelyapsiz? Nega yig'layapsiz? Sardor men bilan bir joyga borib kel. Yo'q. Ishlarim ko'p. Keyinroqlarsan, yur. Yursang-chi? Tinch qo'yasanmi yo'qmi? Ishlarim ko'p dedim senga. Nimadir bo'ldimi senga o'zi? Yo'q. Hech nima bo'lmadi. Tushundingmi, hech nima bo'lmadi. Iltimos, ketadigan joyga tezroq ket. Halal veriyorsan.
Ablah. Tez yetib kel. Tushundingmi? Tez yetib kel. Alo, eshitaman. Nima? Qachon? Qayerda? Hozir, hozir. Manzil e'tiboring, iltimos. Hop, hop, hozir, hop. Opa, iltimos qarab turing, men hozir kelaman. Mana keyingisi. Yangi hamkorlarimiz yuborgan ma'lumotlar bo'yicha hisobot. Ha. Opa, men ishlarim bor, ketishim kerak. Tinchlikmi, qayerga? Shaxsiy ishlarim. Qanaqa ish ekan? Opa, vaqtim yo'qroq. Hammasini tushuntirib beraman, keyinroq, xo'p. Sen qayerga? Ishlarim chiqib qoldi. Ishxonani ham karvonsaroyga aylantirib yubordilaringiz. Uzr opa. Shaxsiy muammolarim bor. Bugun hal qilmasam bo'lmaydi. Gapir. Nimani? Gapir. Nimani? Kechagi sharmandagarchilikni. Senga aytganlarim bir quloqingdan kirib, ikkinchisidan chiqib ketdimi? Nima degan odam bo'ldim? Men nima qilay? Samira hamishni raqsosini chiqardi. Italiyaning eng mashhur dizayneri. O'z oyog'i bilan kelib tursa-yu. Sen ahmoqlar qilgan ishingni qara. Menga aytgan rahmatlaring shu bo'ldimi? Bilib qo'y. Sizlar modelsizlar. Model. Model degani kerak bo'lsa karyerasi uchun hamma narsadan voz kechadi. Kerak bo'lsa nomusidan voz kechadi. Men hamma narsaga tayyor edim. Lekin ular Samirani, Samira, Samira! Hammasi barbod bo'ldi. Tushunyapsizmi, hammasi? Namuncha o'zlaringni olasizlar. Namuncha o'zlaringni olasizlar. Assalomu alaykum. Ozoda Jo'rayeva. Qayerda? Qaysi palatadalar? 26 palata, o'ng tarafda. Rahmat. Arzimaydi. 28, 27, 26. Opa. Opa, nima bo'ldi sizga?
Yaxşı mısınız? Yaxşı mən, dərd buldu, bala buldu. Xamasigi sen səbəbisən, biləsən mi? Mən nə qıldım, opa? Opam bar degan xəyal yox səndə. Şuna qiyam buladı mı, singil degan? Nəgə keçə qoğraq qımadın? Kemad izdibəm, soramadınam. Yoxligimdə mazaqı gəndürsən bayram qılıp. Nəgə ona qədiyisiz, opa? Azi, ota-onamız boşqa-boşqa bo'lgani bilan seni juda ham yaxshi ko'raman, bilasanmi? Ba'zida bilaman, nohaqlik qilaman, lekin bu bilan kechvorish kerak degani emas-ku, opang bo'lsam, tushunish kerak-ku, sendan katta bo'lsam. Kim sizdan kechdi, opa? Axir o'zingizni uyga kiritmadingiz-ku. O'sha kuni o'zimda masidim-ku. Endi uni haqqiman, xo'p. Uyga qayt. Boshqa senga umuman azob bermayman. Şirinim özüm, singil canım. Özüm, singil canım. Hop, baba, kaytaman siz bakan şundan çıkayım. Hop, iltimos. Hop, oldu, yığlama, don bağı. Şunu hem iple olmadın mı, Ladnovur? Ha? Şana buladı mı özü senge? Hoş? Şana buladı mı? Samira, qayerga yuborganingizni bilasizmi? Nahot shu ishga biz munosib bo'lsak. O'zingni bos. Ke, o'tir. Samira, o'zingni bos, var. Bu yerda chumochilik bo'lgan. Iltimos, meni kechir. Adaştım. Hamamız aldaştı. Biz sizlarga qo'ldan kelgancha yordam berganmiz. Aravalarni arzimagan pulga berib qo'yganmiz. Shuncha maqtagan dostoningning mahoratini bir ko'raylik. Yo'q. Biz borsak bunga xalaq berishimiz mumkin. Qo'y o'ziga qo'yib beraylik. Seni onang bo'lmaganda meni otam o'lmasdi. Onang bilan seni o'ldirding uni. Mayli, operatsiya qilavering. Uka, hech kim operatsiyani o'z-o'zidan tekinga qilib bermaydi. 50 million ham oz bo'lmaydi.